Safiya aytadilarkim, sahobiyalar bilan bir nechamiz Oyisha onamizni uylarida o'tirgandik. Shu suhbat va gurung asnosida Quraysh ayollari tilga olindi. Endi Quraysh ayollari haqiqatda rostgo'y ayollar, pokiza ayollar, sadoqatli ayollar, arablarning asli Quraysh ayollari tilga olindi. O'tirgan ayollar Quraysh ayollarini maqtab ketdilar. Ularni sadoqatlarini, iymonlarini, jon fidoliklarini va hokazo va hokazo. Endi ularni hayotlarini o'qisak, har birlarini hayotlari jasorat va qahramonlik timsoli. Qaysi birini odam aytib berishlikka hayron qoladi. Shunda Oyisha onamiz aytdilarki, Qurayshning ayollari yaxshi. Qurayshning ayollari peshvo, lekin men وإني والله ما رأيت أفضل من نساء الأنصار لكن من أنصارية مدينة منورة مسلمة أيالارن قريش أيالاردن أسنو قيامان عائشة أنا بزيت يبتلر من مدينة أنصارية أيالارن قريش أيالاردن أسنو قيامان نما لارن أسنو جمال لارن ما أوقات بشرش لارن ما يرش ترش لارن ما نما لارن ولا أشد تصديقا لكتاب الله ولا إيمانا بالتنزيل الله تعالى كتابنا تصدق لشيء ما نديق أدملر ما نديق تشجن آيات كي درحال عمل قلدلر نازل بولجن آيات كي درحال لبيد بجواب بردلر أولر آيات كي إيمانلر شنداي كشلي كي biror oyatga ikkilanmaydilar, labbay deb javob beradilar. Laqad unzilat suratun nur wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Alloh taolo Nur surasida ro'mollar to'g'risida, ya'ni ro'mollaring bilan yuzlaringizni, ko'kslaringizni yopib yuringlar degan oyati karima nozil bo'ldi. Alloh taolo marhamat qildi. Parvardigor olam aytdiki, nima qilinglar? Ro'mollaringiz bilan ko'kslaringizni yopib yuringlar deb Alloh marhamat qildi. Demak, hijob oyati nozil bo'ldi. Fanqalaba rijaluhunna yatluna alayhim ma anzalallohu ilayhim fiha. Wa yatlur rajulu ala imro'atihi wa ibnatihi wa ukhtihi wa ala kulli zati qarobati. Oyat nozil bo'lgandan keyin har bir ansoriy uyiga qaytib o'zining ahli oilasiga, qiziga, opa singlisiga, yaqin qarindosh ayollariga ushbu oyatni o'qiy boshladi. Ushbu oyatni ayta boshladi. Ushbu oyatni ularga yetkazdi. Demak, erkak masjidda bo'lgan, payg'ambar alayhisalotu vasallamga ushbu Nur surasidagi oyat nozil bo'lgan, vadriyat libna bi khumurihinna ala juyubihin, ayollar boshlariga ro'mol o'rasinlar, boshlaridagi ro'mol bilan ko'kslarini nima qilsinlar? Tussinlar. Avrat a'zolarini yopsinlar degan oyat nozil bo'lganda erkaklar borib xonadonlarga nima qildilar? O'qib berdilar. Ayollariga hadisni qarang, ayoliga o'qib beryapti, opa singlisiga o'qib beryapti, qiziga o'qib beryapti. Har bir qarindosh ayolga o'qib beryapti. O'qib beryapti borib. Ana endi nima bo'ldi bu yog'i? Fama minhunna maratun illa qomat ila mirtaha al-murahhali فاعتجرت به تصديقا وإيمانا بما أنزل الله من كتابه فأصبحنا وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم معتجرات كأن على رؤوسهن غربان. هر بر عيال أنصاري عيال شو آياتني اشتغاج در حال ترد جايدا إلي بخيجان كمزل نالد كمزل منا شنده كمزل نالب كمزل نوزيجا مصلد كمزل نيل كسيجا مست boshiga tashlab oldi. Ya'ni kamzilni boshiga tashladi va nima qildi? Oldini yopdi. Faqat yuzi ko'rindi xolos. Kamzillar qora edi. Payg'ambar alayhisalotu vasallam bilan namoz o'qishga borsalar, masjidni orqa tarafi, ayollar namoz o'qiydigan tarafi qop-qora. Go'yoki qop-qora qarg'alar quyringanday holatda bo'ldi deb aytadilar.